2000-yilda qurilgan uylarning planirovkasini eslay olasizlarmi? Hozir sizlarga xuddi shunaqa uyimizni video obzorini qilib beramiz. Eng qiziqarlisi, bu uyimiz quruq yeri narxidan ham arzonga berib yuborilyapti. 8 sotix 9 ta xonadan iborat. Sergeli tumani Xonobod mahallasida joylashgan, orientirimiz Matonat metro stansiyasi bo'ldi. O'zi Sergelida metroni atrofidagi yerlarning narxini bilasizlar-ku, 30,000-35,000 turadi, lekin bu uyimiz undan ham arzonga berib yuboriladi. Bunaqa narxda metroni yonida bunaqa joydagi uyni umuman topolmaysizlar. Binoyimiz bo'lsa, kak bonus sifatida o'tib ketyapti, lekin bu binoyimiz buziladigan bino emas, 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, qavatlarining orasiga bo'lsa plita ishlatilgan. Uyimizdan tashqarisiga bitta mashina uchun joy ajratilgan, tashqarisiga zelenoy zona qilingan, ograjdeniya qilib olingan. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, hamma sharoitlari bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Metro yaqin bo'lganligi uchun mashinasiz odam olsa ham umuman qiynalmaydi. Hozir endi men sizlarga ichkari tomonini ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan. Darvoza xonamiz hozirgi standart bo'yicha 4 metrdan baland qilib planirovka qilingan. Hovlimizda bo'lsa binolarimiz ikki qismga ajratilgan. Hovlimizning etagi qismida bir qavatli bino uyimiz va kirishimiz bilan o'ng tomonda 1,5 qavatli ikkita urvilli bino uyimiz joylashgan. Bino uyimizning tegi to'liq podvaldan iborat. Hozir aytib o'tganimdek, binolarimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Hovlimizning o'rtasida bo'lsa chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, mevali va manzarali daraxtlarni ko'rishingizlar mumkin. Bu yerdan bo'lsa podvalga va uyimizning kotelnisiga tushiladi. Hozir endi men sizlarga asosiy binoyimizning xonalarini ko'rsatib, keyin etik qismimizdagi binoyimizning xonalarini ko'rsatib o'taman. Bu yerda ochiq ayvonimiz joylashgan. Bu ayvonimizni xohlasanglar yopiq holatda, xohlasanglar xuddi shunaqa ochiq holatda foydalansanglar bo'ladi. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan, chap tomonda bitta spalniyamiz, bu yerda bitta zal va bitta spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa zalimiz joylashgan. Bu zalimizdan spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi. Uyimizni asvijich qilib bemalol yashasanglar bo'ladi, xohlasanglar buzib tashab, boshqatdan yangi bino qurib yashasanglar ham bo'ladi. Lekin bu uyimizni buzib tashlashga mo'ljallanmagan. Bu yerda verandamiz joylashgan. Hovlimizni tepadan ko'rinishi. Bu yerda katta zalimiz joylashgan. Bu xonamizda darvoza xonamizning tepasidagi xona hisoblanadi. Hozir aytib o'tganimdek, asosiy binoyimizning tegi to'liq podvaldan iborat tayyor xonalarga ajratilgan, balon qilib planirovka qilingan. Bu uyimiz oldingi paytda baqvat uylaridan hisoblanadi. Hozir endi men sizlarga etik tomonimizdagi binoyimizning xonalarini ko'rsatib o'taman. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor, kanalizatsiyagacha ulangan. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda zalimiz joylashgan, zalimizdan spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa hovlimiz uchun sanozullarimiz joylashgan. Hovlimizni bu yoq burchidan ko'rinishi. Uyimizni uy egalari 170 ming deyshotdi. Yana kelishadigan joyi bor ekan. Uyimiz 8 sotiqdan iborat. 170 mingni 8 ga bo'lib yuborsanglar taxminan 21 mingdan tushadi. Bunaqa narxga, bunaqa joyda, metroni yonida joylashgan uy topa olmasanglar kerak. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Arzon narxga, katta hovli qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.